bor assalomu alaykum zuhrduuz kanalini qadrli obunachilari va gaz ellik uch ishqovozlari bitta gaz ellik uch bor ekan ko'rar pul yengilidan holatiga qarab sizlarga bor ma'lumotlarni yetkaziraman men sizlarga yetkazib bera olmagan ma'lumotni past tomonga nomer qo'yib qo'yaman ekranni past tomoniga o'sha nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin videoroligimiz yoqsa layk like, bosib qo'yish esdan chiqmasin kanalimizda mehmonlar obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar juda ko'pchiliklar obuna bo'lmasdan ko'ryapti ekan o'shaning uchun past tomoningizda подписаться tugmachasi bor o'ng tomonida turibdi o'sha подписаться bitta bosib qo'ysangiz sizlar bizga obuna bo'lgan bo'lasizlar va biz chiqarib borayotgan foydali videoroliklarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar qani bo'lmasam boshladik gaz ellik uch ishqivozlarga videoroligimizni поделиться qilib qo'yishlaringiz mumkin gaz ellik uch bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yilda ishlab chiqarilgan ekan moshina hozirgi holati samasval o'zi ag'daruvchi mana rasmda hey, ham ko'rib turisizlar ag'daruvchi bo'lib turibdi hop lekin dokumenti bartovoy ekan o'zi ag'daruvchi bo'lmagan ekan bartovoy deb shunaqa dedi ramasiga keladigan bo'lsak ramasi butun ekan ramada hech qanaqa muammo joyi yo'q deyilyapti hop de. motorda aka e, endi rasxodi bor aldamay xalqni birov so'rasa aldamayg deyapti de. lekin ozgina rasxodi bor ko'pmas oz moz rasxodi bor deb ma'lumotda aytgan задний мос кarobkalari zo'r hech qanaqa aybi yo'q deyilyapti oltita temir metanlari bor ekan elliktalik oltita temir metanni ko'rinib turibdi rasmda ham elliktalik ekan ayog'idagi balonlari o'rtacha yomon ham emas zo'r ham emas lekin bir yildan oshiq xizmatini qiladigan balon balonlari deb shunaqa deyapti moshinani narxiga keladigan bo'lsak moshinani narxini uch ming uch yuz dollar so'rayapti albatta kami bor uch ming uch yuz o'tib beraman oz moz kelishlaydigan yani, joydi bor deb shunaqa degan barter variantlaridan xabarim yo'q uni ma'lumotni aytmagan o'shaning uchun o'zlaridan so'rab olishlaringiz mumkin dokumentlari генеральный оформление bo'laveradi hech qanaqa muammo bo'lmaydi документlardan deyapti bizda bor ma'lumotlar shular borib ko'rib sotib olaman deydigan insonlar uchun farg'ona viloyati qo'shtepa tumanida ekan borib ko'rib tekshirib moshinani sotib olishlaringiz mumkin bizda bor ma'lumotlar shular bo'ldi agarda sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz yoki ishlab chiqarish bizneslaringiz bo'lsa o'z bizneslaringizni rivojlantirishlaringiz mumkin texnikalaringiz bo'lsa kanalimiz orqali reklama qilib sotishlaringiz mumkin juda ko'pchiliklar sotyapti shular qatorida sizlar ham sotishlaringiz mumkin o'rtoqlar reklamasiz biznes biznes mas deganlardek bizneslaringizni ham de, rivojlantirverasizlar texnikalarigizni bozorga olib borib kunduz issig'ida umr umringizni o'tkazmasin uydan turib sotish imkoniyati bor sizda juda ko'pchiliklar foydalanyapti o'shular qatorida sizlar ham foydalaninglar uylaringda turib sotishlaringiz mumkin sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar bizlarga bor ma'lumotlarni yetkazrdik kanalimizni qo'llab quvvatlab поддержка qilib olg'a deb kommentariya yozib <laughs> turgan aka ukalarimizga kattakon rahmat kommentariyada negativ yozayotganlarga ham rahmat chunki kommentariya ko'p bo'lsa bizni video shuncha jetga redkо chiqaveradi o'rtoqlar shuning uchun kommentariyani bosib bangillatib turaverasizlar sg' bo'lsizlar salomat bo'lsizlar keyingi videoroliklarimiza ko'rishguncha